Azat Nazar, men Sarvar Usmon. O'zbekistonda mana shu xalq boyligini, xalq resurslarini talon-taroj qilish, egallab olish Qozog'istondan bir necha barobar yuqori deb o'ylayman. Bizning prezident uning atrofidagilari mana shunaqa egallab turgan lavozimidan foydalanib xalq boyligini, xalq mulkini mana shunday o'z hisoblariga o'tkazish bilan mashg'ul bo'lib kelyapti. Professor Qidirnazar Allaqulov bilan 11 yanvarda o'tkazilgan suhbatdan parça edi. Suhbatni saytimiz ozodlik.org'da, ijtimoiy tarmoqlardagi, xususan YouTube'dagi sahifamizda 12 yanvar oqshomidan boshlab tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Hozir esa e'tiboringizga kimyo fanlari doktori professor Rustam Nuriddinov bilan dunyo va O'zbekistondagi COVID vaziyatga doir o'tkazilgan suhbatni havola qilamiz. Suhbat bundan bir hafta muqaddam 4 yanvarda yozib olingan. Suhbat yozib olingan kunda O'zbekistonda COVID-ga chalinish holatlari ancha pasayib qolgan edi. O'shandan beri bu sohadagi vaziyat o'zgardi. Koronavirus yuqtirganlar soni yana orta boshladi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra 10 yanvar dushanba kuni mamlakat bo'ylab 425 kishi koronavirusga chalingan. Koronavirusga chalingan bemorlardan 4 nafari 10 yanvar kuni vafot etgan. Sog'liqni saqlash vazirligi omikron shtammi dunyoning qator mamlakatlarida, jumladan O'zbekistonda tarqalishi oqibatida vaziyat yana murakkablashayotganini urg'ulab, aholidan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishni, kasallikka qarshi to'liq emlanishni so'ragan. Mana endi kimyo fanlari doktori professor Rustam Nuriddinov bilan o'tkazilgan suhbatni tinglab tomosha qiling. Suhbat 4 yanvarda yozib olingan. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling. Ozod Nazar, men Sarvar Usmon. Vahima, vahima, vahima. COVID vahima. Bu vahima boshlanganiga roppa-rosa 2 yil to'ldi. Xitoyning Uxan shahrida koronavirusning yangi turi tarqagani to'g'risidagi dastlabki xabar 2019-ning 31-dekabrida tarqagan edi. Xitoyda boshlangan epidemiya oradan 2-3 oy o'tib butun dunyoga tarqadi va endi u pandemiya atala boshladi. O'shandan buyon vahima. Kuni kechagina virusning yangi shtammi omikron yer yuziga tarqagani aytilgan edi. Mana 4 yanvardagi xabar. Fransiyaning Marsel shahridagi yuqumli kasalliklar instituti olimlari koronavirusning yangi shtammini topdilar. Fransiya matbuotining bu haqdagi xabarlarida hozircha yangi shtammning xavfi, uning yuqumlilik darajasi haqida ma'lumot yo'q. Delta, omikron, mana endi yana yangisi. Yana qancha shtamm paydo bo'lishi mumkin? Insoniyat qutiladimi o'zi bu kasaldan? Bu va tibbiyotga oid boshqa savollarimni Ozod Nazarning bugungi mehmoni, kimyo fanlari doktori, professor Rustam aka Nuriddinovga beraman. Assalomu alaykum. Rustam aka, koronavirusdan qutulamizmi yo grippga o'xshab doimiy kasallik bo'lib qoladimi u? Doimiy kasallik bo'lib qoladi, lekin xuddi grippga o'xshagandek koronavirus bilan kurashishni o'rganishimiz kerak. Buni qaytmaydigan narsa. Hozirgi paytda mana ko'ryapsiz, juda ham tez ko'payyapti mutantlanish darajasi, lekin ikkinchi tomondan olganda xavfli holat o'tib ketdi. Bu bilan kurashsa bo'ladi. Bu bilan doimiy birgalikda muhitimizda bor, yashashga o'rganishimiz kerak. Boshqa iloji yo'q, buni butunlay yo'qotib bo'lmaydi. Bir marta kelgan narsa mana gripp kelganiga 100 yildan ortdi aniqlanganiga. Hali yo'q bo'lgan yo'q. Shunga o'xshagan koronavirus ham jonzotlardan bittasi, bu viruslar bittasida, minglab viruslarning bittasi. Shuning uchun buni vahimaga tushib boshqa bo'lganga nisbatan kurashishni yo'llarini qidirib, unga qarshi samarali kurashsa bo'ladi. Har yili bittadan yoki ikkitadan yangi shtammi paydo bo'laveradimi uni?
bittemez, 4'te 5'te yan payda buluşu mümkün. Hazır uzun 20'te 30'te. Gel şundaki bu ştamlar aldığında nispeten bazı halatlarda nispeten bazı halatlarda aktif rağ buluşu mümkün, hafli buluşu mümkün. Lekin bana omikronda oladığım bu sek, tarkalaşı cüzeyem köp tesket yaptı. Lekin aldığında gelmeye nispeten başkalarına nispeten hafli emez. Bu da girip yoksa gel, tasarı tahminen. Oşa ştamdan ştamga u zayıflanıp baradı mı ya ki küçüğüş hafiyen var mı? Bazı halatlarda küçüğüş hafı var elbette. Lekin kiyin gibi ştamlar aldın genç vatan agende şunaka kaydası var. Küçüz rağ buladı. Eğer adam aralaşmagen bolsa, tabii halatdaki bolsa, bu da maniyem sakalış gerek. Fransiyada aniqlangan yangi shtamga oid qo'shimcha ma'lumot. Aytilishicha, yangi shtam Kamerundan qaytgan sayohatchilardan 12 nafarida topilgan. 4-yanvardagi yana bir xabar. Amerika Qo'shma Shtatlarida so'nggi bir kecha kunduzda 1 million kishi koronavirusga chalingani to'g'risida Bloomberg agentligi xabar berdi. Kasalxonalardagi bemorlar soni 100 mingdan ortdi va bu so'nggi 4 oy ichidagi eng yuqori ko'rsatkich. Ayni paytda O'zbekistonda kasallikka chalinish holatlari keskin kamaygan. Har holda rasmiy ma'lumotlarga qaraganda. Sog'liqni saqlash vazirligining ma'lum qilishicha 3-yanvar kuni mamlakatning 10 ta hududi bo'ylab 89 kishida koronavirus infeksiyasi qayd etilgan. Qo'shni Qirg'izistonda ham shunga o'xshash vaziyat. 4-yanvarda xabar qilinishicha, so'nggi bir kecha kunduzda bu mamlakatda 52 kishi COVID-ga chalingan. Endi tushunish uchun, demak, Qirg'izistonda 6 million 750 ming kishi yashaydi, O'zbekistonda bilasiz 35 million kishi. Shundan nisbat chiqarish mumkin. Buni qanday izohlagan bo'lardingiz, domla? Amerikada million bemor, Markaziy Osiyoda deyarli to'xtagan. Yo statistika asl vaziyatni aks ettirmayapti mi? Yo'q. Statistika juda ham aniq ko'rsatyapti. O'zimiz ham ko'ryapmiz, ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Kasalxonalardan bo'shab qoldi. Ikkinchi tomondan olganda mana shu bir jumboqliroq holatda qanaqasiga mana Rossiyani oladigan bo'lsak, g'arb mamlakatlarini olsak ularda juda ham yuqori darajada. Bizda haqiqiy ma'noda olganda kamay boryapti. 0 ga tushib qoldi hisobda. Bu 80 ta 100 ta bu juda ham katta narsa emas. Har doim bo'lib kelgan narsa gripp paytida. Shuning uchun avvalambor hamma qarshi kurashda aytaylik virusga qarshi kurash, emlanish va hokazo hamma joyda bor. O'zbekistondan tashqarida ham. Lekin Rossiya bilan solishtiradigan bo'lsak, butunlay bir g'alati holati kelyapti-da. Hattoki biz olimlar bilan o'tgan hafta yig'ilganida, yangi yil arafasida mana shu masalada gaplashdik-da. Bilasizmi, bittasi nima deyapti? Bizda xabaringiz bor, alinaqa qum bo'ronlari keldi O'zbekistonga. Esingizda bo'lsa. Hattoki shunga ham bog'lanyapti. Qum bo'roni tashqaridan xuddi bulutga o'xshab keldi. Mana shundan keyin qandaydir shu COVID ham tarqalishi, kamayishi kuzatildi-da. Bevosita bog'lash qiyinroq, lekin bir aniq masalan boshqa nimalarga nisbatan solishtirganda faqatgina bir xursand bo'lishimiz kerak xolos, lekin juda ham tinchliklar kelajagini domla endi bir kamimiz shu qum bo'roniga quvonish qoldi endi. Nahotki shuni olimlar, shu gapni olimlar jiddiy aytyapti. Yoki hazillashdimi? Yo, biz haliga hamma tomondan o'ylayapmiz. Endi bitta narsa, jiddiy masalada o'tgan safar ham aytdim. Biz bu sohada juda ham katta dunyoda birinchi marta unga COVID-ga qarshi samarali kurash vositasini yaratib bo'ldik. Domla, samarali kurash vositasiga albatta to'xtalamiz. Albatta to'xtalamiz. Keling. Uni so'rayman. Balki O'zbekistonda, umuman Markaziy Osiyoda hamma og'rib bo'lgandir bu kasal bilan. Endi boshqa joylarga ham og'rib bo'ldi-da nisbatan oladigan bo'lsak. Masalan, Rossiya bilan Qozog'istonni O'zbekiston solishtiradigan bo'lsak,
Hamma joyda ori bo'ldi. Qaytanga ularda ko'proq, lekin endi ikkinchi tomoni borki, buni qarab turing. O'zbekistonga esingizda bo'lsa, mart oyida 2 yil oldin bitta ayol kelgan Fransiyadan shu bo'yicha tarqaldi. Endi hozir 2 yil vaqt o'tib turib, o'z holicha bir qatorda odamlar kasallanib bo'ldi, kimdir vaksina oldi, boshqa oldi. Hozir endi fenomenal holatda bir 80 ta, 90 ta, 100 ta deylik, 35 millionlik aholisi bo'lgan respublika uchun juda ham sezilarsiz yo'q degan gapda bu. Boyaroq emlash masalasini tilga oldingiz, keling o'sha emlashga to'xtalaylik. Amerika Qo'shma Shtatlarida 30 dekabrgacha 334 million kishilik aholining 61% to'la emlanib bo'lgan. O'zbekistonda 4 yanvargacha rasmiy ma'lumotlarga qaraganda 18 yoshdan katta aholining qariyb 88% birinchi doza vaksinasini olgan. To'liq emlanganlar bundan oz albatta. Qirg'izistonda bu ko'rsatkich hozircha ancha past. To'liq emlanganlar aholining 15% ni tashkil qilmoqda. Kasallikka qarshi emlanishning foydasi shubhasiz ekanligi to'g'risida dunyo olimlari yakdil buni bilasiz. O'sha vaksinaning foydasi shubhasizligiga olimlar yakdil. Biroq misol keltirganimiz 3 mamlakatdagi vaziyat bu masalada ham savol paydo qilmay qolmaydi. Nega? Emlanish darajasi yuqori Amerika Qo'shma Shtatlarida kasallikka chalinish holati ko'p. Emlanish darajasi past Qirg'izistonda kasallikka chalinish holatlari kam. Yo Markaziy Osiyoga kasallikning yangi to'lqini endi keladimi? Omikron kelgani yo'q. Hozircha rasmiy ma'lumot bo'yicha omikron O'zbekistonda aniqlangani yo'q hozircha. Lekin bitta tomoni borda bu masalada. Odamlarimizni O'rta Osiyodan oladigan bo'lsak, turmush tarzi, ovqatlanish, immunitet shunaqa holat bo'ldiki, qanchalik rivojlangan mamlakatlarga nisbatan rivojlanmagan mamlakatlarda ko'proq organizm bilan tabiiy holatda organizm o'zini himoya qiladi. Tabiiy holatda. Juda ham ko'p holatlarda mana dastlabki holatlarda bizda oyoqda o'tkazish vardı aholimizda. Shuni hisobiga antitela deymiz, shunga qarshi organizmda viruslarga nisbatan kurashish xususiyati ega bo'lgan moddalar bor, antitelalar bor. Mana vaksinada ham xuddi shuni o'zi shunday paydo bo'lgan bo'lish ehtimoli bor. Bunda boshqacha izohlashdi juda ham qiyin-da, chunki ikkita uchta narsani solishtirgan bilan faktni oxirgacha haqiqatni aniqlash, haqiqiy ahvolni aniqlash juda ham qiyinroq. Endi bu yerda boshqa fikrlar ham bor, endi bu mavzuga bog'liq, lekin bu masalada ko'p vaqt talab qiladi. Oxirgacha isbotlanmagan. Informatsiya to'liq bo'lishi uchun shuni ham aytib qo'yishim kerak. Mana men hozirgina aytdim. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda Qirg'izistonda oz deyilyapti, lekin norasmiy manbalar, masalan, respublika markazi Bishkek shahridagi yuqumli kasalliklar kasalxonalari shunday COVID-ga chalinganlar bilan to'lib qolgani to'g'risidagi gaplar ham bor. Bu norasmiy jihati. Siz dorishunos olimsiz, professorsiz, kimyo fanlari doktorisiz. Shuning uchun keling, masalani shu jihatiga o'taylik. Pandemiya boshlanganidan beri mamlakatlarning sog'liqni saqlash rasmiylari bemorlar muolajasi protokolini bir necha marta o'zgartirdi. Bundan xabaringiz bor-a? Albatta. Adashmasam, dorilar ham almashtirildi 2 yildan beri. To'ldirildi, qo'shimchalar qo'shildi. Shu kunda koronavirusga qarshi ko'pchilik bir fikrga kelgan, ko'pchilik qabul qilgan dori yoki dorilar bormi? Bo'ldi. Aniq mana bu narsa, masalan, o'sha shamollasang aspirin ich deydigandek-da, yo panadol ich, paratsetamol ich deydigandek. Koronavirusga qarshi. Koronavirusda mana O'zbekistonda 12 ta aniqlangandagi uy sharoitida davolanadi, 12 ta turdagi dorilar beriladi. Shu yetarli. Agarda 2-chi daraja bo'lib turib zararlanish darajasi yuqoriroq bo'ladigan bo'lsa, unda statsionar holatida yotqiziladi. Keyingi bevosita bemor bo'lib davolanganlar bilan gaplashganimizda anchagina ko'p. Hozirgi paytda
endi rasmiy holatda aytilyapti 98% davolanyapti deyilyapti. Bu juda ham yuqori. Bu degan so'z aniq dorilarda soni aniq, sifati aniq, ishlatilish dozalari o'rganishvoldi, ishlatilish metodikani o'rganildi, mutaxassislarimiz bor. Shuning uchun hozirgi paytda, keyingi paytda bu koronavirusga nisbatan ishonchli davolash vositalari mavjud desek, nima deydi, haqiqatga yaqin bo'ladi. Chekka bir qishloqdagi qishloq vrachlik punktini terapevti o'sha qishlog'ida o'zi ishlayotgan qishloqda koronavirusga chalinib qoldi deylik kimdir. O'shani qabul qilib bir aniq tiniq retsept yozib bera olaydimi? Mana bu, mana bu, mana bu dorilarni ichasiz deydigan darajadami? Yo'q. Bizda shunday yo'lga qo'yilganki, har qanday qayerda bo'lishiga nazar koronavirus aniqlanganda bevosita ro'yxatga olinadida, yo markazga jo'natadi yoki bo'lmasa izolyatsiya qilib turib, ularga maxsus qutida 12 ta turdagi dori beriladi. Bepul, tekinga. Izolyatsiya qilinadi, uy sharoitida davolanadi. Demak, koronavirusga chalingan bemorni har qanday vrach davolay bermaydi. Buni alohida nazoratga oladi. Har bitta tumanda, har bitta nimada markaz bor, dorilar bilan ta'minlangan mutaxassislar bor. Aniqlasa juda ham tezlik bilan hisobga olib turib dori berishyapti, uyga izolyatsiya qilib turib, uy sharoitida davolashyapti. Natija juda yaxshi. Demak, o'sha pandemiya boshlangan paytdagi qo'polroq aytadigan bo'lsak, faol ochish bosqichidan o'tdi vrachlar. Dorilar aniq, yetarli darajada, shunisi ham bor. Keyin parallel holatda vaksinalar juda ham yuqori darajada olib borilyapti. Shularni hammasini umumiy hisobga olganda O'zbekistonda sharoit nima deydi? Holat qoniqarlimi? Juda ham yaxshi desak ham bo'ladi. Xo'p. Mana endi siz o'zingiz, hamkasblaringiz bilan hamkorlikda ishlab chiqarganingiz vosita haqida gapirish payti keldi. Boyaroq boshlagan edingiz, men to'xtatdim. Adashmasam, bundan 3 oycha muqaddam koronavirusga qarshi preparat ishlab chiqarganingiz haqida mahalliy blogerlardan biriga aytgansiz. O'sha preparat haqida, uning samarasi haqida mana endi aytib bering. Katta rahmat. Siz xabaringiz bor, men uzoq yillar mobaynida Latviyada, Rigada organ sintezisida ishlaganman, hozir ham davom etamiz. Bizni o'sha hamkasblarimiz bilan bittasi Kanadada juda ham mashhur olam, ikkinchisi Latviyada Fanlar akademiyasi raisi va men bu yerda qo'shma korxonamiz bor. Biz 2 yil oldin juda ham jiddiy holatda mana shu viruslar profilaktikasiga mo'ljallangan vositalar ustida ilmiy amaliy ish qildik. 2 yil davomida proyekt amalga oshirildi. Shuni vositasida biz 4 xil turdagi viruslarga qarshi profilaktika. Bu farqi yo'q. Koronavirusmi, omikronmi, grippmi, farqi yo'q. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar, hozir choy ko'rinishida kapsula ko'rinishida 2 xil antikovir deyiladi, askaravir deyiladi. Bular hammasi O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ro'yxatdan o'tkazildi. Ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Juda ham yaxshi natijalar berildi. Endi hozir mana shu kunlarda hozir uni patent qilyapmiz Kanadada. Keyin chetga nima desa bo'ladi? Chetga eksport qilish niyatimiz bor, shu sohada hozir juda ham katta ishlar olib boryapmiz. Demak, sizlar yaratgan narsa dori emas, nima, bio qo'shimchami? Biologik qo'shimchami u? Biologik qo'shimcha. Bu birinchidan oson bo'lishi uchun, ro'yxatdan o'tishga oson bo'lishi uchun. Lekin ikkinchi tomonda olsak, sostav tarkibini oladigan bo'lsak, 10 xil, 11 xil o'simlik moddalari asosida, konsentratlari asosida tayyorlangan, ilmiy jihatdan laboratoriya hayvonlarda sinab ko'rilgan va ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi shu narsani. Endi bitta narsani hozir ochiq oydin aytsak bo'laveradi. Masalan, qanday virus bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, odamni immunitetini juda ham yuqori qilib tashlaydi 10 kun davomida. Shu bilan xohlasangiz ham hech qanaqa virusni yuqtira olmaysiz.
Hiç koronavirüs siz, siz doğranı muallifi sıfatı da, o şey vasitanı muallifi sıfatı da elbette maktanasız. O şey maktanışızca asas buladigan kandaydır bir ilmi tatkikatlar utkazıldı mı? Tecrübeden utkazıldı mı o şey vasita? En asosiy tajriba biz mana birinchi katta miqdorda 1000 tadan hozir 1000 tadan ortiq shu masalada mana covidga chalingan bemorlar bir hafta 10 kun davomida davolanib ketganlari haqida ma'lumot bizga rasman ma'lumot berishyapti. Bor bu narsalar. 1000 tadan ortiq buni o'zi yetarli menimcha juda ham yetarli bo'lsa kerak. Ikkinchi tomonda olganda bad deymiz, oziq qo'shimchasi hech qachon klinik sinov qilinmaydi vaqtga qarshi. Klinik sinovlardan o'tkazilmaydi, lekin hozirgi so'nggi berganingiz informatsiyada bir ziddiyat bor. Siz boshida aytdingiz, sizlar yaratgan hamkorlaringiz bilan birgalikda yaratganingiz vosita, profilaktika vositasi. Kasallikni oldini olish. Keyin aytyapsiz ki davolanib ketdi koronavirusdan 10 kishi deyapsiz. O'sha u profilaktika. Ha. Hozir siz so'ragan savolingizga men javob beryapman. Mana isbot sifatida mana blogerlarimiz bo'yicha biz tarqatamiz apteka orqali, boshqa orqali 1000 tadan ortiq bizga nima keldi, xat keldi, minnatdorchilik bilan boshqa biz 10 kun davomida, 5 kun davomida, 1 hafta davomida mana shu haligi davolayotgan preparatlarga qo'shib ishlatilganda to'la davolanib ketdi. Bu endi nima siz qanday qarashga bog'liq. Biz Atena klinik sinov qilganimiz yo'q, qilinmaydi klinik sinov badlar uchun. Lekin ikkinchi tomondan qo'llanishga virusga qarshi qo'llanish mumkinmi? Bo'lgan eng yaxshi, eng samarali ikkinchi tomondan hech qanaqa zarari yo'q shunaqangi vosita yaratildi, ishlab chiqarishni boshladik. Hozir chetga eksport qilishni boshlayapmiz. Patentni qachon olasizlar? Patent mana hozir mana shu kunlari nima qilyapmiz? Bugun erta bir hafta ichida biz patent beramiz, shu zayavka qilamiz. Xo'p. Yaxshi. Domla, mana dorishunossiz, dorishunos ekanligingizni hamma bildi. Har holda bugun shu ko'rsatuvni tomosha qilayotganlar. Demak, yangi dorilar yaratasiz. Dori savdosi bilan ham shug'ullanasizmi? Dorixonalaringiz bormi? Yo'q. Men savdo bilan shug'ullanmayman, men ilmiy odamman, lekin ishlab chiqarish korxonamiz bor. Sotish bo'yicha butun respublika bo'yicha tarqatamiz, buni shug'ullanadi. O'zimizda farmatsevtika korxonamiz bor. Demak, chakana sotmaysizlar, sotsanglar ulgurji sotasizlar, shundaymi? Albatta, bizniki ishlab chiqargan men bevosita o'zim oladigan bo'lsa, men u bilan shug'ullanmayman. Men laboratoriya, yangi tarkiblar tayyorlash, faqatgina biz bu bilan to'xtab qolganimiz yo'q. Onkologiya bo'yicha juda ham jiddiy ishlayapmiz, VIH bo'yicha juda ham jiddiy ishlayapmiz. Shuning uchun meni umrim yetmaydi. Meni ishim har kim o'zining ishini qilish kerak. Men nima deydi, razrabotkada ishlanmalarni qilib, tayyorlab, ishlab chiqarishgacha qilyapman. Qolganini sotish, tarqatish u kompaniyani ishi. Kompaniyani o'zimizda bo'limlarimiz bor, mutaxassislarimiz bor, tarqatyapmiz o'shalar ishi. Shuning uchun doimiy o'zimiz nimamiz yo'q, ishlab chiqarishimiz bor. Endi hozir mana shu yilda yana qo'shimcha katta farmatsevtika zavodi qurilishni boshlaganmiz. Onkologik preparatlar ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bu endi kelajakda ishlaydi. Lekin hozirgi paytda aynan mana shu koronavirusga emas, viruslar profilaktikasi uchun samarali vositalar ishlanmalari tayyorlandi, ro'yxatga o'tkazildi, ishlab chiqarish qo'ydi. Odamlarimiz hammasi foydalanyapti, rahmat aytishyapti. Doimiy tinglovchimiz, doimiy tomoshabinimiz yaxshi biladi, sizni o'sha onkologiyaga qarshi dorilar muallifi sifatida birinchi marta qilgan suhbatimizdan sizni tanishadi. So'nggi savolni bejiz berganim yo'q odamlar, chunki O'zbekistonning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasini 22 yilda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi loyihasi e'lon qilindi va unda boshqa choralar bilan bir qatorda dorixonalar faoliyatini tartibga solish rejalashtirilayotgani aytilgan.
Hazır loyiha tafsilotlariga to'xtalib o'tirmoqchiman. Siz bu sohada, aynan şu dorixonalar sohasida nimani yoki nimalarni o'zgartirish kerak deb o'ylaysiz O'zbekistonda? Eng avvalom bor, siz aytgan loyihani men dinam xabarim bor. 26 yilgacha programma bo'yicha 80% dori-darmonlarimiz mahalliy korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak, shunga qarab ketyapti. Lekin hozirgi paytda oladigan bo'lsak, haqiqatan ham dorixonalar nima desa bo'ladi. Savdogarlarning qo'liga o'tib ketgandek, chakochilar qo'liga o'tib ketgandek bo'lyapti-da. Mana shunaqa holat. Endi haddan tashqari ko'p. Demana har bitta katta kasalxona, mana biz men Toshkentda yaqinda turaman, ginekologiya instituti bor, yonida bir 50 tacha dorixona bor-da. Yonma-yon. Kiradigan bo'lsangiz, dorilar deyarli bir xil, narxlari farq qiladi xolos. Ikkinchi tomondan ko'radigan bo'lsangiz, ko'pchilik hali oldingi provizorlarimiz, boshqalarimiz endi bilmayman endi. Nimadan domla o'zi umuman nafaqat O'zbekistonda, umuman mintaqada, Markaziy Osiyo mamlakatlarida shunday go'yo odamlar ovqat o'rniga yiyotgandek-da dorini. Nimaga bu qadar ko'p? Bu endi ana hozirgi paytda tibbiyot sohasi, meditsinani oladigan bo'lsa, tibbiyot sohasini oladigan bo'lsa, bu biznesga aylanib ketdi. Hozir endi hamma sog'liqni saqlash tizimi ana shu farm kompaniyalarida dunyoning katta farmatsevtika kompaniyalarining bir filiali bo'limiga o'xshab qoldi-da. Mana xohlagan vrachni oldiga boradigan bo'lsangiz, bir 20 ta dori yozadi. Qancha qimmat bo'lsa shunchalik yaxshi. Odamlarimiz ham shunga ko'nikib qolgan ko'pchiligi. Endi mana shularni hammasi hisobga oladigan bo'lsak, haddan tashqari ko'p dorixonalar. Buni bir tartibga solish shart. Endi unga talablarim bor. Siz nazaringizda tartibga solish qay yo'sinda bo'lish kerak? Yopib tashlashdan oson ish yo'q. Bitta qaror bilan ertaga ertalabdan boshlab hammasini yopib tashlash mumkin-da. Bu yo'l emas albatta. Yopib tashlash yo'l emas. Nima qilib tartibga solish mumkin? Yo, men yopib tashlashga umuman aytaylik qarshiman. Mana sobiq ittifoqlarda bor yo 82 ta farmatsevtika zavodi bor edi butun ittifoqda. Hozir O'zbekistonda o'zida 220 ta farmatsevtika zavodi bor. Agarda ular hammasi to'la ishlaydigan bo'lsa, bir yil to'la ishlaydigan bo'lsa, O'zbekistonda hamma yeri bir qarich dori bo'lib ketishi kerak. Tushunyapsizmi? Bu kompleks qarash kerak-da. Endi men nima degan bo'la, qanday qilish kerak? Birinchidan dorixonalarni keskin kamaytirish kerak. 10 tasini o'rniga bittasi yetadi. U hamma nimalarga javob beradigan sanitariya talablariga, boshqaga. Bu birinchidan. Ikkinchidan juda ham ko'p dorilar mana chetdan keladi, vaholanki o'shlarni o'rniga o'zimizda ishlatiladiganlari bor, o'rnini bosadiganlari bor. Biznes degan, mana qarang-da, hozirgi paytda O'zbekistonga har yili 1 milliard dollarlik miqdorda dori-darmon olib kelinadi. 1 milliard 220 ta zavodimiz o'tdir. Vaholanki 3 yil davomida misol uchun men teskarisini qilgan bo'lardim. O'zbekiston to'liq dori mustaqilligiga erishadi-da, tashqariga o'sha 1 milliard dollarlik dori yetkazib berish imkoniyati bor-da. Boshqa narsalar ham bor. Shuning uchun bu vaqtinchalik, vaqt o'tishi bilan mana jiddiy e'tibor berilyapti davlat siyosat darajasida. Menimcha 3-4 yil ichida anchagina tartibga tushib qolsa kerak. Ajab emas. Siz dorixonalar yo'q bo'ladi, emas, markazlashadi, mutaxassislari bo'ladi, odamlarimiz ham biladi, qaysi dorini olish mumkin bu sohada. Endi biznesdan sekingina bizneschilar bor-da, bir guruh gapni ochig'i farmatsevtika mafiyasi bor, bu jumladan O'zbekistonda ham. O'shlarni qo'lidan chiqish kerak, faqatgina shundagina bir o'zgarish bo'ladi, xolos. Ajab emas. Kimyo fanlari doktori professor Rustam Nuriddinov ozod nazar savollariga javob berdi. Rahmat domla. Salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Yaxshi kunda ko'rishaylik.